uni nomi akademiya lekin akademiyani a harfiga ham munosib emas edi ufk bilan munosabatlarimiz yomonlashgan man buni o'zim bilan bog'lamagan bo'lardim pro litsenziyadagi bizni mutaxassislarimiz olim darajasida emas uni bilimi shu proga yaqinmi o'zi super ligada o'n oltita jamoa ishtirok etishi e'lon qilindi bu oxirgi yillardagi intrigani o'ldirib qo'ymaydimi nima deb o'ylaysiz qancha mutaxassis topdi bormi o'zi o'zbekistonda degan savol tug'iladi yo'q hech qachon katta arenada bosim katta bo'lganda o'zini iqtidorini ko'rsatolmaydi uchta eng muhim muammo nima edi yo'q bu bech kimdan bekiladigan nimamiz yo'q a mana shunday ko'zim bilan qaraganda bilaman nima qilaman deb hammasini sizga hozir aytib berishga vaqt ham yetmaydi lekin остановление bo'lmayotgan bo'lsa demak uni organizmida qandaydir nuqson bor yuragida qandaydir перегруз bo'lishi mumkin shaxsan sizga qaysi biri qiziq intrigali raqobatli chempionatmi yoki o'tkinchi o'yinlar o'tkaziladigan musobaqa yondashuv shunaqa eski yondashuv bu bir kunda amalga oshadigan ish emas qanday qilib jahon chempionatiga chiqmasligimiz mumkin kim nima deyapti hakamlikda faoliyatimni hozir ham olib boryapman mana shu mundiallarga mos avlodni topa olmaganmiz yoki yetishtira olmaganmiz degan fikrni bergandingiz hozir shu avlod bormi agar zamonaviy ishni tashkil qilmasang kechirasan shtraf to'lashing kerak sharaf va buni har kuni m n qilaman uni sog'inmasdan iloji yo'q umuman futbolni rivojlantirishga qaratilgan nima bo'lsa man bu ishni yaxshi ko'raman bugun faqat erta yo'q assalomu alaykum qadrli sport uz saytining kuzatuvchilari bugun biz sizlarga navbatdagi intervyularimizni taqdim etamiz bugungi mehmonimiz o'zbekiston futbol assotsiatsiyasi birinchi vitse prezidenti ravshan aka ermatov assalomu alaykum ravshan aka sizni ko'rib turganimizdan xursandmiz mana yaqindagina siz, siz saudiya arabistonida fifa sammitida ishtirok etdingiz unda futbolimiz uchun qandaydir yangiliklar bo'ldimi avvalambor o'zbekiston futbol uyiga xush kelibsizlar mana yaqinda jiddada bo'lib o'tgan fifa sammitida odatda mana bunday uh, sammitlarda fifa oldingi yilda qilingan ishlarni tahlili mana o'n yetti yoshlilar yigirma yoshlilar o'rtasida jahon chempionatlari o'tdi bir qancha futbolni rivojlantirish loyihalari amalga oshirildi va fifa A, bu loyihalarda odatda ikki yuz o'n bitta deymiz shu member, uh, member bo'lgan e'tiborni bir xil taqsimlaydi va shu loyihalarni uh, hamma o'zini uh, futboldagi qarashlariga hozirgi holatiga qarab reja qiladi o'sha rejani uh, fifaga beradi va fifa buni tasdiqlagandan keyin u loyihalar o'sha uh, futbol mamlakatlarida amalga oshiriladi va buni tahlili bo'ldi kim nima ish bilan shug'ullanyapti biz ko'proq infrastrukturaga bor e'tiborimizni qaratyapmiz xabaringiz bor bizda milliy terma jamoalarimizni o'zini uyi ya'ni doimiy tayyorgarlik ko'rish bazasi hech qachon bo'lmagan va biz shu bazani barpo etish bo'yicha fifaga ariza bergan edik loyihamizni taqdimot qilib uni himoya qilgan edik va buni fifa to'liq qo'llab quvvatlab hozir mana o'sha eski do'stlik futbol maydonini Uh, bazasida de biz terma jamoalar uh, doimiy tayyorgarlik ko'rish to'rtta futbol maydonini barpo etdik ikkita sun'iy maydon ikkita gibrid futbol maydoni tashkil etildi va buni fifa rahbarlari kelganda ham juda yuqori uh, baholab bu futbol maydoni mana infantinani o'zini shunday bir gapi bo'ldiki e futbol maydoni bu futbolni no yuragi qancha ko'p sifatli futbol maydonlari bo'lsa shuncha futbolni no sifati ham yaxshilanib boraveradi shuning uchun bu loyihamizdan fifa juda ham uh, mamnun bo'lib keyingi loyihalarga bizga yo'l ochildi va bundan tashqari bu uh, sammitda bo'lajak uh, rejalar muhokama qilinadi xabaringiz bor uh, keyingi uh, jahon chempionati uchta mamlakatda tashkil etiladi va yigirma yoshli o'n yetti yoshlilar jahon chempionatlarida uh, ham sezilarli misol o'n yetti yoshli jahon chempionatini uh, uh, oladigan bo'lsak bundan uh, buyog'iga birinchidan har yili tashkil etiladi va qirq sakkizta jamoa ishtirok etadi bu juda ham uh, yaxshi va ko'proq davlatlarga imkoniyat beriladi o'n yetti yoshilar o'rtasida jahon chempionatida qatnashishga va bu o'ziga yarasha katta maktab bo'ladi keyingi professional qadamga tashlashdan oldin jahon chempionatida ishtirok etganingiz bu katta tajriba katta maktab va turli mamlakatlar turli konfederatsiyalar turli futbol mentalitetlarini ichida birgalikda shuni ichida qovurilganingizdan keyin albatta sizda keyingi futbolga keyingi futbol darajasiga o'tayotganda bu tajriba sizga juda katta yordam beradi va o'z o'zidan savol tug'iladi qirq sakkizta mamlakat qatnashishi bu o'n ikkita guruh degani o'n ikkita futbol maydonlari e, yigirmalab e, sifatli mashg'ulot maydonlari mehmonxonalar aeroportlar transport infratuzilmasi va juda ko'p talablar qo'yiladi albatta va bu ham bizga qandaydir qo'shimcha bir o'ylashimizga e, shu shuinfrastrukturamizni yaxshilashga e, qaratishimiz kerak bo'lgan e'tiborimizni yana ham kuchaytirishimiz kerakligi to'g'risidagi bir e, messej deydi bu mana shu e, yo'nalishda ham biz ancha ishlarni yana amalga oshirdik lekin yana bu reja bo'yicha davom etyapti undan tashqari alohida blok diskriminatsiya va rasizmga qarshi blok bo'ldi bu yerda taniqli futbol yulduzlari o'zlarini tajribalarini va bunga yo'l qo'ymaslik uchun buni oldini olish uchun bu bilan kurashish uchun nimalarni amalga oshirish kerak bo'yicha o'zlarini fikrlari bilan o'rtoqlashishdi mana ravshan aka ko'rib turibmiz o'zbekiston futbol assotsiatsiyasi vakillari jumladan rahbariyat ofkni o'sha marosimlarda ishtirok etmoqda bir necha yillardan beri vaholanki avvalroq e, mana shu ofk bilan munosabatlarimiz yomonlashgandi e, siz kelganingizdan keyin vaziyat yaxshi tomonga o'zgaryapti avvalambor man buni o'zim bilan bog'lamagan bo'lardim o'zbekistonda e, hurmatli prezidentimiz boshchiliklarida futbolni rivojlantirishni yangi bosqichga olib chiqish bo'yicha bir qancha e, prezident qarorlari hukumat qarorlari qabul qilinyapti va buni fifa afk yaqindan tanishib boryapti har bir chiqargan qarorimiz fifa yaqindan tanishadi ofk yaqindan tanishib o'zbekistonda futbolni rivojlantirishga qaratilgan loyihalar mana shu strategiyamiz va biz qanday bunga yondashyapmiz umuman uh, maqsadimiz nimadan iborat futbolni rivojlantirishmi yoki futbolna o'zizni rivojlantirishingizmi bu uh, yo'lda albatta fifa bizni mana oxirgi paytlarda uh, shaxsan hurmatli prezidentimiz bilan nah, janob infantino ham janob salmon ham bir necha marta uchrashib uh, hurmatli prezidentimiz ularga o'zbekistonda biz futbolni qanday rivojlantirmoqchiligimiz qanday ommaviylikni oshirmoqchiligimiz ommaviylikdan professional uh, futbolchi bo'lib yetishishda qanday ishlarni amalga oshirmoqchi bo'lganligimiz bo'yicha har bitta o'sha qilmoqchi bo'lgan ishlarimizni ular bilan muhokama qilganda ular ham o'zlarini g'oyalarini o'zlarini fikrlarini takliflarini bildirishdi mana shu muloqot o'z uz o'zidan o'rtadagi bo'lgan konstruktiv munosabatlarni keyingi bosqichga olib chiqdi ular ham o'zbekistonga befarq emasligini o'zbekistonda futbol rivojlanishi ular uchun ham qiziqligini va kerakligini bildirishyapti va har tomonlama afk ham fifa ham bizni yaqindan qo'llab quvvatlab kelyapti va buni o'zini natijasini ko'ryapsiz biz bir qancha fifa va afk loyihalarida qatnashyapmiz şey loyihalar ochiq biz uchun bugungi kunda biz juda ko'p infrastrukturaga qaratilgan boya aytganimdek mana shu ufa maydonini tashkil qilishimizda ham biz ofi murojaat qilib mana shu maydonni qaytadan yangidan konstruksiya rekonstruksiya qilib va bolalarga shu yerda shug'ullanishga yaxshi sharoit yaratish bo'yicha loyiha berganimizda ofk aka bir og'izdan qo'llab quvvatlab mana shu to'liq of mablag'lari hisobidan amalga oshirildi va bunaqa loyihalarimiz hali ko'p bo'ladi va o'ylaymanki hali xudo xohlasa mana shu prezidentimizni qarorlaridagi ko'rsatilgan bizga vazifalar o'sha yerdagi tizimli futbolni rivojlantirish umuman futboldagi yaratishimiz kerak bo'lgan tizim bu inson omili bo'lishi kerak emasda u yerda tizim ishlashi kerak tizimda haqiqiy professionallar o'zini ishini ustalari jonkuyar fidoyi futbolga befarq bo'lmagan futbol mutaxassislari ishlashi kerak bu ham bizni shu bosqichma bosqich amalga oshirib kelmoqchi ishlarimizdan biri va buni ofk ham fifa ham ko'rib bizga ishonch bildiryapti bunday ishga bo'lgan munosabat fifani ham ofkni ham o'zbekiston futbolni rivojlantirishga jiddiy yondashyapti va borini berib harakat qilyapti mehnat qilyapti degan fikrda va bu bizni ham yana ko'proq ishlashga undaydi albatta Uh, ravshan aka siz ufaga kelganingizdagi asosiy vazifalaringiz nimalardan iborat edi ya'ni uh, keldigiz ko'rdingiz uchta eng muhim uh, <laughs> muammo nimada edi muxlislar uchun ko'rinib turgan avvalambor muammolar uchtadan ancha ko'p uh, eng muhimi eng -e asosiy muammolardan biri bizda infrastruktura edi albatta agar uh, e'tibor bergan bo'lsangiz bahorda va kuzda bizda maydonlarni holatiga qarab bo'lmasdi sap sariq maydonlar projektorlar qanaqa ahvolda edi klublarga klublar bilan klublar ishlab ularga bosqichma bosqich shu futbol maydonlarini projektorlarni yaxshilash bo'yicha talablarni qo'yib ularni amalga oshirib yozda esingizda bo'lsa qirq gradusda ham biz kunduzi futbol o'ynashga majbur bo'lardik chunki projektorlar bo'lmasdi bu infrastruktura nuqtai nazaridan faqat klublarda emas balki akademiyalarimizda ham xuddi shunday holat edi shunday akademiyalarimiz bor uni nomi akademiya lekin akademiyani a harfiga ham munosib emas edi chunki e, bir zamonlar bilmayman shunday e, bir futbol ta'lim muassasasi kvartalni o'rtasida na bitta futbol maydoni bor kichkina ham futbol maydoni yo'q va uni kengaytirib futbol maydoni qurishga atrofida joylar ham yo'q bir qancha shunday joylar bor edi ularni hammasini ko'chirib davlat dasturlarida investitsiya dasturlariga da, uh, ularni loyihalarini ishlab chiqib qo'yib bosqichma bosqich basış, bir qancha futbol akademiyalari uh, rekonstruksiya bo'lib va birinchi marta futbol akademiyalariga talab qo'yildi ya'ni futbol akademiyasi bo'lgandan keyin uni sifatli yotog'i bo'lishi kerak bizda futbol akademiyalarimizda xabaringiz bor bir yuz ellik to'rtta bola tahsil oladi yettita uh, guruhda yettita yosh guruhida ularni yotishi ularni uh, ovqatlanishi ularni doimiy futbol maydonlarida mashg'ulotlar sifatli futbol maydonlarida mashg'ulot olib borishi shu boya aytganimdek bironta ham futbol maydoni yo'q akademi lekin nom akademiya shunaqa uh, maskanlar bor edi hozir uchta bo'lmaganda tabiiy futbol maydoni bitta sun'iy futbol maydoni zali albatta bu birdaniga bo'lmaydi yilma yil mana shu e, prezidentimizni shaxsan o'zlarini topshiriqlari bo'ldi bu, bu infrastrukturani biz yilma yil, -yil e, joy joyiga qo'yib kelajak uchun xizmat qiladigan akademiyalarni biz barpo qilishimiz -bar kerak va bir qancha akademiyani jizzaxda toshkentda namanganda ishlar davom etyapti va bir qancha boshqa akademiyalarni hozir biz yana boshqatdan qoraqalpog'istonda juda yaxshi loyiha mana boya ko'rganingiz loyihalarni amalga oshiryapmiz xudo xohlasa bu ham o'zini endi birdaniga emasku lekin uch to'rt besh yilda o'zini natijasini beradi va bu yerdan sifatga asosiy e'tiborni berganimizdan keyin futbolchilarni o'sib chiqishi va futbolchilar akademiyani bitirgandan keyin katta katta jamoalarga ya'ni o'zimizni super liga prol liga jamoalariga va qolaversa xalqaro jamoalarga o'tishga imkoni kattaroq bo'ladi chunki siz u yerda sifatli futbol ta'limini joy joyiga qo'ygan bo'lasiz bu infrastruktura haqida undan tashqari futbol mutaxassislarini ta'limi o'zingiz bilasiz qanaqa holatda edi murabbiylar ta'limi hakamlar ta'limi seleksionerlar futbol menejerlari futbol meditsinasi bir juda abgor ahvolda edi hozir ko'ryapsiz futbol mutaxassislarini tayyorlashda mana shu akademiyalardagi mutaxassislar klublardagi mutaxassislarni tayyorlashda e, juda katta qadamlar ofk bilan fifa bilan maslahatlashgan holda ularni instruktorlarni o'zbekistonga olib kelib o'sha ta'lim jarayoni tashkil etilyapti bu ham o'zini ustida ishlayman o'saman kelajagida jiddiy yondashgan murabbiy uchun imkoniyat bizda bilasiz ellikdan e, oshiq pro litsenziyali murabbiylarimiz bor mana fifadagi instruktorlar ham texnik e, direktorlar ham kelib holatni o'rganib ellikdan oshiq pro litsenziyalik murabbiylaringiz bor ekan pro litsenziyasini murabbiyi degani bu futbol olimi degani deyaptida de de. pro litsenziyangiz bormi agar sizni bilimingiz shunga munosib bo'lsa siz futbolni bilmaydigan bironta ilmiy yondashuvdan olib qaraydigan bo'lsak bironta narsa bo'lishi kerak emas lekin afsuski o, bunday yondashuv o'sha bir zamonlar bo'lgan bo'lganmasligi tufayli pro litsenziyalagi bizni mutaxassislarimiz olim darajasida emas buni ham o'sha afkni fifani o'zini xulosasi bor bizga bergan bundan buyog'iga yondashuvni o'zgartirishimiz kerak hozir mana yana bir pro kursini tashkil qilishga biz avval proga murabbiylarni tayyorlab olishimiz kerak uni bilimi shu proga yaqinmi o'zi agar buni o'qitsak ertaga u pro litsenziyasini ola oladimi yoki imtihondan yiqiladimi shuni tahlilini qilganda shunaqa xulosaga berildiki hozirgi kunda pro litsenziyaga tayyor bo'lgan yana o'qiydigan bizda mutaxassislar yetarli emas shuning uchun biz yilni oxirida yigirma uchinchi yilni oxirida o'tkazish rejalashtirilgan edi lekin fifani tavsiyasiga binoan biz buni keyinroqqa qoldirdik bu yo'nalishda ham ya'ni jiddiy yondashilayotganidan adolat dalolat beradi bu shunchaki qog'oz uchun emas litsenziya uchun emas bilim uchun e, qilinishi kerak bo'lgan bir jarayon undan tashqari futbol zamonaviy futbol talab qilayotgan mutaxassislar bor oddiy e, hakamlarni ta'limini oladigan bo'lsak e, skaut seleksionerlarni e, ta, ta, ta'limini oladigan bo'lsak e, tahlilchilar mana bugun zamonaviy sport texnologiyalarini qarasangiz rivojlanaman degan odam albatta de bular bilan birgalikda ishlayapti de. va shu e, tahlilga yani shu berilayotgan raqamlarga asoslanib keyingi rejalarni quryapti bunda ham bizda e, to'g'risini aytishimiz kerak mutaxassislar qo'l bilan sanasangiz shuni e, o'zi хотя o'zbekistondek davlatda de, e, yuzlab bunday mutaxassislar bo'lishi kerak agar bunga avvalroq biz jiddiy e'tiborni qaratganimizda bularni tayyorlashib tayyorlab borishga menejerlar boya meditsina to'g'risida gapirdim tizimli terma jamoalarni doktorlari yo'q edi mana biz tibbiy qo'mita tashkil qildik har bir terma jamoani o'zini doktorlar shtabi bor ular doimiy ravishda futbolchilar nazorat qilib borish ularni vitaminizatsiyasi bo'ladimi travmalarni oldini olish yoki travma olsa ularni tuzatish jarayoni bo'ladimi doimiy ravishda ish işte, ketyapti va albatta bu bir yilda ikki marta chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazish tibbiy ko'rik natijalariga ko'ra ularga o'sha kerakli vrachебный amaliyotni tadbiq etish bular hammasi qilishimiz kerak bo'lgan ishlar va bu yo'nalishda ham ancha ishlarimiz orqada edi buni ham hozir ancha shu bugungi kunda futbol talab qilayotgan darajaga keltirdik yorqin shahar sedani cheli arizo olti pro yaqinda osiyo kubogi start oladi mana shu musobaqada qit'a birinchiligida katanis oldiga qanday vazifa qo'yilgan o'zbekiston milliy terma jamoalari oldiga doim yuqori vazifalar qo'yiladi xohlang u yoshlar terma jamoalari bo'lsin futzal ayollar va milliy terma jamoagacha doim yuqori vazifa qo'yiladi agar yuqori vazifani maqsadni yuqori qo'ymasangiz unda shunchaki ishtirok etgan bo'lib qolamiz va undan biz o'sish uh, uchun rivojlanish uchun hech qanday bir uh, saboq olmaymiz albatta eng yuqori natijalar qo'yilgan ko'ryapsiz uh, terma jamoamizga yoshlar qo'shilib kelyapti o'n yetti yoshlilar yigirma yoshga yigirma yoshli terma jamoadagi olimpiya va milliy terma jamoalarimizga o'tish mana shu zanjir ko'zga tashlanyapti va bugungi kunda terma jamoamiz murabbiylarida qandaydir tanlov e, imkoniyati bor va e, o'ylaymizki terma jamoamiz ishonamizki terma jamoamiz e, yaxshi natijalarga yaxshi o'yinlar ko'rsatib muxlislarni quvontirishadi va e, bunga terma jamoamiz uchun barcha sharoitlar assosatsiya tomonidan yaratildi o'zingiz e, mana guvoh bo'ldingiz so'nggi yillarda kuchli raqiblar bilan o'rtoqlik o'yinlari tashkil qilindi sh tarkibni shakllantirish uchun vaqt bo'ldi murabbiylarga o'sha yaxshi yaxshi sifatli o'quv yig'in mashg'ulotlar tashkil qilindi va bu albatta o'zini natijasini mana shu osiyo chempionatida o'sish jarayoni to'g'ri yo'lda ketayotganligini ko'rsatish kerak aytib o'tdinizu tarkibni shakllantirishga vaqt bo'ldi va hokazo va murabbiyni bir matbuot anjumanlarini birida birinchi kelganida o'shanda aytib o'tgandiki janob katanet meni oldimga jahon chempionatiga terma jamoani olib chiqish vazifasi qo'yilgan deb siz o'shanda aytgandingiz janob kaane osiyo kubogini ham esdan chiqarmaslik kerak degan ma'noda fikr bildirgani shunin shundan kelib chiqib aytyapmanki qandaydir bosqich mo'ljallanganmi masalan hech bo'lmasa ikki ming o'n ikki ming o'n birinchi yildagi natijani yaxshilash degan ma'noda albatta bunday musobaqalar siz qanday darajada rivojlanib borayotganligingizni hozirgi kunda qayerda ekanligingizni ko'rsatib beradigan musobaqa va albatta kamida yarim finalga chiqishimiz kerak degan maqsadimiz bor o'ylaymanki bugungi kundagi tarkibimiz bugungi kundagi futbolchilarimiz bunga qodir mana oxirgi o'yinlarni ko'ryapsiz kuchli raqiblar bilan bizni jamoamiz munosib o'yin va munosib natijaga erishib kelyapti shundan bir qanaqadir ishonchimiz borki terma jamoamiz albatta o'zini avvalgi e, natijalarini qaytaradi strechka boshqalardan farq qiladigan jihatlar nimalarda ko'rinadi o'zi bormi shunaqa tomonlar bir gap bilan aytganda haqiqiy professional e, professional o'zini shtabiga ega bo'lgan o'zini bir e, terma jamoani hozirgi holatidan kelib chiqib o'sha ikki şey, yil oldingi holatdan kelib chiqib uni rivojlantirib borish qaysi chiziqlarni rivojlantirish qaysi futbolchilarni rivojlantirish va shunga o'zini qattiq qo'lligi bilan o'zini bilimi bilan o'zini tajribasi bilan erishib kelyapti albatta va buni ko'ryapmiz va eng kerakligi o'zini prinsipial yondashuvi bor u terma jamoani birinchi o'rinda intizomga o'rgatyapti chunki intizomsiz biz e, yuqori natijalarga erishishimiz qiyin bo'ladi va bunda re avvalambor o'ziga bo'lgan talabchanlikni yuqori e, darajada uchaydi va har bir futbolchiga adolat bilan yondashadi va har bir futbolchiga uni undan nima kutayotganligini aniq tushuntirib bera oladi va o'yin intizomiga juda ham qattiq e'tibor qaratadi bizni bir paytlar anaqa qilishardi tanqid qilishardi o'yin intizomi yo'q deyishardi o'zbekiston terma jamoalarida xohlagan futbolchini xohlagan joyda ko'rishingiz mumkin o'yin intizomini qo'yishda strechka manimcha ustunlik tomonlari juda judayam katta shu intizomdan boshlab sifatga olib chiqish borasida sречka juda ham kuchli mutaxassis deb bilamiz yuqorida klublarimiz haqida ham to'xtalib o'tdingiz aynan shu savolni bermoqchiman ikki ming yigirma beshinchi yildan super ligada o'n oltita jamoa ishtirok etishi e'lon qilindi bu oxirgi yillardagi intrigani o'ldirib qo'ymaydimi bunday qarorga kelinishini sababi nimada bo'ldi avvalambor <laughs> mana yildan yilga klublarimizni ham rivojlantirish bo'yicha mana dasturlar ishlab chiqilganmiz yilma yil biz nimalarga alohida e'tibor qaratishimiz kerak agar mundoq rivojlangan xalqaro bir darajadagi futbol davlatlarga qaraydigan bo'lsangiz klubni ichiga ki kirsangiz klub nafaqat stadion balki o'zini bazasi akademiyasi va klub sifatida rivojlanishi uchun barcha sharoiti bor buni yillar mobaynida ular tashkil qilgan shunga reja qilib rejasiga asosan qadamlarni tashlagan yilma yil shu yo'nalishda bizda ham hozir ko'ziniz ko'ryapsiz asosiy stadionlar va undan keyingi qadamlarni ham qilish bo'yicha biz klublar bilan ishlayapmiz shunday klublarimiz borki o'zini bazasi yo'q o'zini akademiyasi yo'q va bugun faqat erta yo'q shuning uchun biz mana klublarga ham yigirma to'rtinchi yilda ham alohida talablarni qo'yganmiz har bir klub pastdan o'zini Ə, klub infratuzilmasidan boshlab akademiyasi bolalarga ko'proq e'tibor qaratish kerak klub o'zini bilasizmi shunaqa bir maktabiga akademiyasiga ega bo'lishi kerakki u yerdan futbolchilar chiqayotib o'sha klubni kelajagini ko'rish kerak biz mana shuni albatta bir yillik ish emas bu bir yil ikki yil uch yil albatta bu yerda moliyaviy masalalar alohida o'rin tutadi lekin buni reja bo'yicha bir yil bitta maydon quramiz keyingi yil futbol akademiyasini binosini quramiz undan keyingi yil yana boshqa futbolni rivojlantirish uchun reabilitatsiya meditsina markazini quramiz degan bir reja bilan ketyapmiz hozir va bu ham o'zini bir qanaqadir rivojlanishga qaratilgan natijalarni albatta beradi endi o'n oltita jamoa qilib chempionatni tashkil qilish bu umumiy klublardan olingan fikr futbol jamoatchiligini fikri va bu kolлegialniy qaror deydi ijroqo'm birgalikda bu qarorni ko'rib chiqib bu pastdan chiqqan taklifni o e, e, tasdiqlagan qaror <laughs> o'zbekistonda e, futbolni birinchi raqamdagi sport turi e, xalqimizni eng yaxshi ko'rgan futbol e, turiligini inobatga olib e, biz ishonamizki o'n oltinchi yilda klublar va undan keyingi ligalar ham bunga tayyor bo'ladi intriga masalasi nima bo'ladi jamoalar ko'payganda misol uchun shaxsan sizga qaysi biri qiziq o'n ikki yoki o'n to'rtta jamoa ishtirok etadigan intrigali raqobatli chempionatmi yoki mavsumni o'rtalariga kelib qaysidir jamoalarni o'rni aniq bo'lgandan keyin o'tkinchi o'yinlar o'tkaziladigan musobaqa siz o'n ikkitalik chempionatni ham o'n to'rttalik chempionatni ham bir zamonlar ko'rgansiz intrigasiz o'tgan o'n ikkitalik o'n to'rttalik chempionatlar ham intrigasiz va qanday futbol bo'lganligini bilasiz biz ham bilamiz futbolga yeah. yondashuv boshqacha bo'lganda u payt yashang yashang futbolga bo'lgan yondashuv boshqacha bo'lgan hozirgi futbolga bo'lgan yondashuv bilan hozir o'n to'rttalikda bironta o'tkinchi o'yinni ko'ryapsizmi o'n to'rtinchi o'rindagi ketayotgan jamoani birinchi o'rinda ketayotgan jamoa osonlik bilan yutyaptimi man buni ko'rayotganim yo'q <türük> haqiqiy raqobat muhiti paydo bo'ldi va bu yana ham shakllanib boradi va asosiysi o'sha futbolga bo'lgan yondashuv futbolda o'zini emas futbolni yaxshi ko'rib futbolni ertangi kunni rivojlanishini o'ylaydigan klublarimizni aynan shu yondashuvi o'ylaymizki o'n oltitalik bo'lgan chempionatda e, ham mana shunday qiziqarli va muxlislarga qiziq e, bo'ladigan intrigali chempionat bo'ladi siz ikki ming yigirma ikkinchi yil ikkinchi mart kuni tashkil etilgan matbuot anjumanida biz oldimizga juda ko'plab maqsadlarni qo'yganmiz buning uchun bizga kuchli mutaxassislar kerak degan fikrni ilgari surgandingiz xo'sh bu qay darajada amalga oshdi bu bir kunda amalga oshadigan ish emas e, agar esingizda bo'lsa biz o'sha yili futbol mutaxassislarini tayyorlash markazini tashkil qildik yettita yo'nalish bo'yicha bugungi kun futboli talab qilayotgan mutaxassislar o'zbekistonda bo'lishi kerak bu boya aytganimdek murabbiylar hakamlar tahlilchilar futbol menejerlari mediklar futbol psixologlari futbol marketologlari hammasi birgalikda ishlashi kerak ularni o'qitadigan mutaxassislar bormi degan izlanishni qildik nima deb o'ylaysiz qancha mutaxassis topdik futbol psixologiyasidan kam bormi o'zi o'zbekistonda degan savol tug'iladi yo'q biz ham topolmadik futbol psixologiyasidan akademiyalarimizga tushib qanchalik muhimligini bilasiz a psixologiyani albatta futbolchi juda iqtidorli bo'lishi mumkin lekin psixologiya tomondan u kuchli shaxs bo'lmasa hech qachon ka katta arenada bosim katta bo'lganda o'zini iqtidorini ko'rsata olmaydi u yo'qolib qoladi buni qachondan tarbiyalashimiz kerak biz bolaligdan tarbiyalab borishimiz kerak buning uchun mutaxassis bo'lish kerak har bir akademiyaga e, sport psixologi e, lavozimini tadbiq qildik lekin ularni o'qitish uchun majbur bo'lamiz chet eldan olib kelishga mutaxassislarni o'rgatishga olib kelib o'rgatib o'zimizni mutaxassislarni bu yillar o'tadi demoqchimanda hammasini sizga hozir aytib berishga vaqtam yetmaydi lekin yillar o'tadi o'zimiz o'qitadigan mutaxassislarni tarbiyalab olishimiz kerak tayyorlab olishimiz kerak keyin pastda e, mutaxassislarni tayyorlab borishimiz kerak tahlilchini boya aytib berdim sizga zamonaviy sport texnologiyalarini qarang mana futbol rivojlangan davlatlar hammasi usiz o'zini futbol hayotini tasavvur qila olmaydi lekin bizda haligacha shunday murabbiylar bor ediki a mana shunday ko'zim bilan qaraganimda bilaman nima qilaman texnologiyani tushyapsiyondashuv shunaqa eski yondashuv buni taqqandan keyin futbolchi qanaqa pulsda ishlayapti yuqori intensiv trenirovkaar bor o'rta bor past intensiv trenirovka bor o'sha yuqori intensiv trenirovkalarda futbolchi o'shanga chiqyaptimi chiqmayapti hammasini восстановления qanaqa bo'lyapti bir minutda u kerakli darajada восстановление bo'lyaptimi yo'qmi hammasi tahlil qilinishi kerak agar восстановление bo'lmayotgan bo'lsa demak uni organizmida qandaydir nuqson bor yuragida qandaydir peрегруз bo'lishi mumkin lekin biz unga ya yana нагрузka beraveramiz uni kasal qilamiz ertaga agar texnologiyasiz ish tashkil qilsak ko'pchilik buni boshida tushunmadi biz esingizda bo'lsa koreya kompaniyasi bilan shartnoma tuzib ikki yilga e, bepul e, klublarga buni taqdim etdik taqdim etilgan o'shanda ham boshida seminarlar qildik tushuntirib berdik bu nima berishini qanday ko'rsatkichlarni siz sizni qo'lingizda aniq raqamlarga asoslangan bir tahlil bilan futbolchilarga murojaat qilganingiz yaxshimi yoki o'zingiz o'ylashingizcha murojaat qilganingiz yaxshimi aniq raqamlar ko'rsatib turibdi bir o'yinda qaysi futbolchi necha kilometr yugurdi qanday pulsda ishladi o'zini ayadimi ayamadimi hammasini ko'rsatib turibdi nechi kilo kaloriya ketkazdi unga qanday восстановительный e, циклni biz tashkil qilishimiz kerak hamma narsa e, turgan e, shu jarayon to'g'ri bo'ladimi yoki o'sha şey, eskicha ishlab e, davom ettirgan to'g'ri bo'ladimi shuning uchun bu yerda ham biz qaysidir ma'noda majburiy degan so'zni man, man yomon ko'ramanku lekin e, majburan shuni ishlatishga qadamlarni e, tashlashga majbur bo'ldik agar zamonaviy ishni tashkil qilmasang kechirasan shtraf to'lashing kerak marhamat qilib tashkil qilib mana murabbiylarni o'zi keyin tushunib borib busiz hozir o'zini ishini e, ko'rmayotgan murabbiylar bor so, har kuni shu bilan endi mutaxassislar ham e, o'rganib borishyapti va bu o'zini albatta e, natijasini va rivojlanishga qaratilgan qadamlarni o'zi yo'lni o'zi ko'rsatib qo'yadi yillarni o'zi ko'rsatib qo'yadi biz mana shunday ishlasak bu ishni hozir akademiyalarga ham tushiryapmiz akademiyalarda ham xuddi shunaqa zamonaviy texnologiyalar bilan ishlaydigan tizimni ə, tashkil qilamiz bu ham shunchalik ko'r ko'rona ish tashkil qilish emas ilmiy yondashuv bilan futbolchilarni rivojlanishini biz o'zimizi oldimizga maqsad qilganmiz mana yaqindagina bir ma'lumotni o'qidim aynan mana shu siz aytib o'tgan futbolchilarni statistikasi tahlilni tajribali murabbiylarimiz tomonidan amalga oshirilmagan va bu borada agar adashmayotgan bo'lsam klublarga chora ko'rilishi aytib o'tilgan menimcha bu vaziyatda klublardan ko'ra endi klub xohlamaydi emas asosan murabbiy qanaqadir futbolchilarini statistikasini futbolchilarni holatini boshqa joylarda chiqib ketishini xohlamas yo'q bu hech kimdan bekitadigan nimamiz yo'q bu mana rivojlangan yevropa davlatlarini agar ichiga kiradigan bo'lsangiz bu har bir klubdagi o'sha tizim to'g'ridan to'g'ri federatsiya bilan federatsiyadagi ilmiy tadqiqot bo'limi bilan tahlil qilib boriladi va bu ma'lumot terma jamoalar murabbiylar shtabiga ham yetkaziladi nimaga terma jamoalar murabbiylari har bir futbolchi qanday holatdaligini har kuni kuzatib boradi tushunyapsizmi bu ilmiy ishni tashkil qilish agar siz endi mana har xil holat bo'ladi bir mavsum bomaydinda siz физический состояние yuqori saviyada ushlab işte, tura turolmaysiz yuqoriga chiqasiz pastga tushasiz yana yuqoriga chiqasiz ana shunday paytda murabbiylar nima qilish kerakligini biladi aynan shu tizim buni ko'rsatib turadi shundoq sizga qarab man bilmaymanku siz yuz foizdamisiz hozir yetmishdamisiz saksondamisiz to'g'rimi bu orqali murabbiylar ertaga bu bilan qanday ishlash kerakligini biladi tushunyapsiza shuning uchun bu juda ham muhim bu juda normal va professional ishni tashkil qilish bo'yicha kerakli bo'lgan tizim e, va mamman degan davlatlarda bu tizim ishlaydi yo' albatta men bu choraga e, qo'shilaman faqat aytmoqchi bo'lganim sal noto'g'ri tushuntirdim shekilli e, klublarga emas hali qilishni xohlamagan murabbiylarni o'ziga chora ko'rilishi balki to'g'riroq bo'lar degan ma'noda aytgandim albatta bu klub jazolanyapti e, degani murabbiy yani jazolanadi mu har bir klubni rahbariyati bor agar ishni tashkil qilmasa unday rahbariyatga bunday murabbiy kerakmi yo'qmi degan savol o'zi tug'iladi eski kishi ishlagan murabbiy kimga kerak futbol oldinga qarab ketyapdi har yil o'zgaryapti futbol yondashuv o'zgaryapti shunga zamon bilan qadamma qadam yurmaydigan murabbiy kerakmi o'zi sizni klubingizga yo'qmi bunaqa savol tug'iladi shuning uchun manimcha klublar ham o'ziga tegishli xulosalarni chiqarib oladi oxirgi bergan intervyuingizda o'sha biz nega shu paytgacha jahon chempionatiga chiqa olmaganmiz deya doim bildiriladigan fikrga siz aytib o'tgandingiz biz mana shu mundiallarga mos avlodni topa olmaganmiz yoki yetishtira olmaganmiz degan fikrni bergandingiz hozir shu avlod bormi avvalambor mana fifa bilan yaqindan ishlashni boshlaganimizdan keyin ko'p mana shu ilmiy tadqiqot yo'lida bizni shu futbolimiz rivojlanishini qanchalik shu murabbiylar e, ta'limi elit yuz deydi mana e, fifada nufuzli yoshlar ya'ni iqtidorli yoshlarni tarbiyalash ularni yanada rivojlantirish yo'nalishlari milliy terma jamoalarimizni rivojlantirish u yerdagi tizim e, yildan yilga terma jamoalarni e, o'sib borishi rivojlanib borishi bitta o'sha e, metodika bitta falsafada futbol o'ynab terma jamoaga yetilib borishi bo'yicha ko'p izlanishlar qilindi va shu izlanishlar davrida biz endi ko'p uh, ularni xulosalarini o'qiymiz ko'ramiz olamiz suhbatlashamiz xuddi shunday xulosa uh, kelyaptida agar bu futbol maydoni ko'rsatadi agar futbol maydonida siz jahon chempionatiga munosib bo'lsangiz jahon chempionatiga chiqasiz agar haqiqatdan bizda o'sha yaponiyadan koreyadan erondan avstraliyadan bizni asosiy raqiblarimizdan bugungi kunda kuchliroq bo'lsak nimaga qanday qilib jahon chempionatiga chiqmasligimiz mumkin ayting demak shunga yarasha kuchli avlod har bir pozitsiyada bo'lishi kerak bizda sakkizta to'qqizta kuchli futbolchi bo'lishi mumkin futbolchi bo'lishi mumkin qaysidir pozitsiyalarimiz bo'shroq bo'lishi mumkin a futbolda aynan o'sha pozitsiyadan bizda muammo tug'iladi raqiblar o'rganadi kuchli kuchsiz tomonlarimiz qaysi kuchsiz tomonimiz bo'lsa aynan o'shani ular e, ishga soladi bugungi kundagi futbolni o'zingiz bilasiz tahlil o'rganish bu juda chuqur e, mavzu shuning uchun biz ishonamiz hozirgi kunda bizni terma jamoamizdagi har bir pozitsiyada shu jahon chempionatiga o'ynashga mos futbolchilar yetilib boryapti chunki bizda bir yaxshi tendensiya hozir paydo bo'lyapti yoshlar yetishib chiqyapti va terma jamoada ham raqobat muhiti paydo bo'lyapti endi man tajribali futbolchiman manga terma jamoada e, joy kafolatlangan degan qandaydir tushuncha bo'lmasligi kerakda siz doimiy har kuni har o'yinda isbotlashingiz kerak man terma jamoaga o'ttiz yetti millionlik futbol millatini terma jamoasida o'n bittani ichida o'ynash sharaf va buni har kuni man dakazat qilaman degan yondashuv bo'lishi kerak shunda man o'ylayman biza har qanaqa terma jamoa bilan munosib o'ynab ha, hattoki osiyoda har qanday jamoani yutishga e, qodir bo'lamiz instagramdagi sahifangizni adashmasam o'ziz yuritasiz shundaymi ochig'ini aytsam mani unaqa vaqtim ko'p emas instagram telegram nimalarda e, bizni yordamchilar ham bor birgalikda desam to'g'ri bo'ladi chunki e, e, u ham vaqt oladi bizni ochig'ini shaxsiy hayotga vaqtimiz bo'lmayapti shu ko'pligidan e, ijtimoiy tarmoqlarda o'tirishga undan unga mutlaqo vaqt yo'q lekin kuzatib boraman qayerda uh, nima ishlar bo'layotgani qayerda qanday futbolni rivojlanishiga fikr mulohazalar bo'lyapti kim nima deyapti albatta buni kuzatib tahlil qilib boramiz aytmoqchi bo'lganim ya'ni o'sha sana o'sha sanalarda bo'layotgan voqealarga mos bo'lgan istoriyalarni guvoh bo'lyapman oxirgi paytlarda chunki man kuzatib boraman sizni sahifangizna ya'ni o'sha birinchi dekabr kuni paxtakor bunyodkor va navbahor neftchi futbolchilarni maydonga boshlab tushayotganingizni o'sha hakamlikdagi faoliyatingiz aks etgan rasmlarni joyladingiz bu hakamlikdagi faoliyatingizni sog'inganingizni bildiradimi umuman <gulah> sog'inmasdan iloji yo'q siz futbol maydonida futbol o'ynagansizmu bu maydonda futbol o'ynagansiz futbol o'ynagan odam futbol maydonini sog'inadi agar siz kattaroq saviyada futbol o'ynagan bo'lsangiz o'sha endi sog'inasiz u yerdagi muxlislarni aurasi o'sha futbol atmosferasi siz o'shani ichida yashayotganingiz o'sha yerda bir muhim o'zigizni rolingiz borligi futbolni yaxshiroq qilish uchun katta tayyorgarlik ko'rganingiz o'sha tayyorgarlikni maydonga olib tushganingiz va o'yindan keyin sizni qanaqadir bir hakam sifatida e'tirof qilib hakam bugun futbol saviyasiga munosib edi yoki e hakam ham o'zini futbol yaxshiroq bo'lishi uchun hissasini qo'shdi degan e'tirof albatta bu jarayonni sog'inmasdan iloji yo'q chunki siz futbol maydonidasiz uni hidini hidlashigiz kerakda futbol maydonini futbol chimini hidini sog'inasiz o'sha atmosferani sog'inasiz busiz iloji yo'q endi bu yigirma besh yil bu ish bilan shug'ullanganingizdan keyin o'sha ichida bo'lganingizdan keyin doimiy ravishda bu ko'z oldingizda turadi va ko'p sheriklarim manga tashlab turishadi bu rasmlarni va o'shanda ba'zida qo'yib qo'yib turamiz hamma narsani boshi bo'lgandek oxiri ham bor qachondir ufadan ketsangiz hakamlikka qaytish imkoniyati qanday hakamlikda faoliyatimni hozir ham olib boryapman mana ofk hakamlar qo'mitasini rais o'rinbosariman va u yerda deyarli har kuni ishimiz bor har kuni albatta kunduz kun bunga vaqt ajrata olmayman lekin email orqali ishlaymiz biz kechasi o'tirib emaillarni o'rganib tahlil qilib ofkga javob qaytarib deyarli har kungi ishim bor va undan tashqari bilasiz rossiyadan ham iltimos tushgan rossiya ekspertlar hakamlar qo'mitasini a'zosiman bu yerda ham doimiy yordam berib turamiz ıı, bahsli vaziyatlar bo'ladi uni hakamlikni rivojlantirish bo'yicha ko'p yig'ilishlar qilib turamiz mani eski do'stim milorat majich u yerda faoliyat olib boryapti bir necha bor jahon chempionatlarida qatnashgan undan tashqari junet chaqir biz bilan bir guruhda shu uch to'rt kishi bo'lib shu yerda biz faoliyat olib boryapmiz bu ham o'zini samarasini berib rossiyada ham hakamlik kundan kunga yaxshilanib boryapti u ham bunga ham ochig'ini uh, aytganda shunaqa vaqt tanlaymizki ko'proq <laughs> mani vaqtimga qarashadi yo kechroqga qo'yishadi yevaqtiroqka lekin nima no, bo'lganda ham bu faoliyat bilan man shug'ullanib turaman chunki man u bu ishni yaxshi ko'raman umuman futbolni rivojlantirishga qaratilgan nima bo'lsa man bu ishni yaxshi ko'raman yorqin shahar sedani cherry arizo olti pro ikki ming yigirma to'rtinchi yili futzal bo'yicha jahon chempionatiga mezbonlik qilishimiz aniq bo'ldi vaholanki mana shu mezbonlik qilinishi aniq bo'lishidan avval futbol jamoatchiligida shunaqa gap so'zlar paydo bo'ldiki yu o'n yetti futbol bo'yicha yu o'n yettilar o'rtasida jahon chempionatini qabul qilish mumkin degan gap so'zlar ham chiqdi bu qanchalik haqiqatga yaqin ko'ryapsiz oxirgi paytlarda ko'plab xalqaro musobaqalarni tashkil qilyapmiz va buni qanchalik katta futbolimiz rivojlanishiga ko'rsatayotgan foydasini ko'ryapmiz mana o'ttiz yil toshkentdan boshqa joyda biz xalqaro rasmiy uchrashuvlarni tashkil qilmagandik lekin mana namanganda farg'onada qarshida biz buni tashkil qildik desa qilsa bo'larekan hududlarda ham xalqimiz futbolni yaxshi ko'radi hududlarga biz olib chiqishimiz kerak ki, geografiyasini kengaytirishimiz kerak o'zbekistonda ham xalqaro musobaqalarni hozir mana andijon bilan buxoroda qilamiz andijon bilan buxoroda xalqaro musobaqa bo'lmagan edi uni yorda tashkil qilamiz va buni hammasini tepasida albatta afk va fifani o'zbekistonga bo'lgan ishonchi turibdi esingizda bo'lsa bir zamonlar e, bo'lgandi bizga ayollar o'rtasida jahon chempionatini berib yigirma yoshli o'rtasida bizdan qaytarib olib qo'yishgan edi bundan to'g'ri xulosa chiqarishimiz kerak edi albatta hozir ham bizda yuz foizga jahon chempionatini o'tkazish bo'yicha infrastrukturamiz tayyor emas edi lekin hukumat darajasida biz fifaga shunaqa bir kafolat berildiki o'zbekiston shu jahon chempionatini o'tkazishga infrastruktura nuqtai nazaridan bo'ladimi tashkilotchilik nuqtai nazaridan bo'ladimi hammasini o'zbekiston kafolatlaydi degan shu kafolat xati berildi va buni fifa monitorit qilib turibdi kuzatayotgan bo'lsanglar har oy fifa mutaxassislari kelib buni kuzatuvdan o'tkazyapti va reja bo'yicha ishlar e, amalga oshirilyapti hattoki rejadan ham sal oldinga o'tib ketdik fifa yuz foiz hozir qabul ishonch hosil qildiki o'zbekiston bunga yuz foiz tayyor bo'ladi bu musobaqaga bor e'tiborimizni hozir qaratishimiz kerak chunki sizga imkoniyat berilganda ishonch bildirilganda uni uyaltirmasdan yuz foizga o'sha qanday talabda o'tish kerak bo'lsa qanday sifatda o'tish kerak bo'lsa shuni agar ta'minlab beradigan bo'lsangiz keyingi qadamlarga eshik ochiladi va albatta bizni maqsadimiz bor keyingi jahon chempionatlarini ham o'n yetti yosh bo'ladimi yigirma yosh bo'ladimi o'rtasida jahon chempionatlarini o'tkazish rejamizda bor va bu bo'yicha biz fifa bilan ham gaplashyapmiz va ofk bilan ham boshqa musobaqalarni o'tkazish bo'yicha doimiy muzokaralar olib boryapmiz bu kerak futbolimizga rivojlantirish nuqtai nazaridan infrastruktura rivojlanai mutaxassislarimiz buni ichida ishlab qovurilib chet tilini o'rganyapti birinchidan o'sha xalqaro standartda ishni tashkil qilish qanday bo'lishi kerakligini o'rganyapti bir paytlar bo'laveradi o'tadi ketadi derdik hozir yo'q o'tadi ketadi emas aniq reja bo'lishi kerak va uni qanday tashkil qilish kim qachon qayerda nima bilan shug'ullanish kerakligini aniq bilish kerak shunda u tartibli o'tadi sifatli o'tadi va keyingi qilishimiz kerak bo'lgan tashkil qilishimiz kerak bo'lgan ishlarimizga yo'l ochadi eng muhimi shu ishonchda bo'lish ishonchni oqlash mana fifa bizga katta turnirlarni berishni boshladi keyingi chempionat musobaqa qaysi bo'lishi mumkin muxlislar uchun albatta bu qiziq boya aytib o'tdim o'n yetti yoshlilar o'rtasidagi jahon chempionatini formati mutlaqo o'zgardi qirq sakkizta davlat qatnashadi qirq sakkizta davlat degani o'n ikkita guruh yana bir marta bunga bizada infrastruktura tayyormi qachon tayyor bo'lamiz bu savol eng katta bizni qiynaydigan savol va fifada hozir shunday yondashuv hozirchali bu loyiha bo'lishi mumkin lekin shunaqa yondashuv bo'lyaptiki o'n yetti yoshlilar o'rtasigai jahon chempionati fifa ishonib topshirgandan -top keyin besh yil bir davlatda bo'ladi tushunyapsiz o'zbekistonga berilsa o'zbekiston besh yil shu musobaqani o'tkazishi kerak birin ketin har yili va bu bu uchun albatta bizda hali biz hali tayyor emasmiz qirq sakkizta davlatn qabul qilib olib qirq sakkizta davlatga o'quv yig'in mashg'ulotlari stadionlarimiz FIFA hali fifani talabiga tayyor emas bu ochiq aytishimiz kerak shuning uchun biz bunga zayavka berganimiz yo'q lekin kelajakda yigirma yoshlilar o'rtasidagi jahon chempionatlaridan biriga uyerda yigirma to'rtta jamoa bo'ladi va buni biz tashkil qilishga yana ozgina harakat qilsak imkoniyatimiz bo'ladi va shunga biz harakatimizni xudo xohlasa avvalambor hozir futbal bo'yicha jahon chempionati esmon omon va o'sha fifani ishonchida o'tkazib olsak keyin shu to'g'risida o'ylashni boshlaymiz ravshan aka bu bizni oxirgi savolimiz edi <laughs> vaqt ajratib mana shu intervyuga rozilik bildirganingiz uchun sizga kattakon rahmat aytib qolamiz o'zbekiston milliy terma jamoasi va turli yosh toifalarimizdagi jamoalarimizga futzal ayollar jamoalarimizga uh, omad va zafarlar tilab qolamiz xayr omon bo'ling